Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Sog' omonmisiz? Yaxshi yuribsizmi? Mana keyingi maruzamizga ham yetib keldik. 4-chi maruzamizni boshlaymiz. Mavzuimiz maktabdagi tarbiyaviy ishlar tizimida sinf rahbarining faoliyati. Juda ham qiziqarli, barchamiz uchun deyarli tanish. Deya ko'pchiligimiz ishlasak ham kerak, maktabda faoliyat yuritsak kerak. Juda ham qiziqarli bo'lgan mavzu. Qisqacha sizga ma'lumotlar berib o'taman. Sinf rahbari ishining maqsad va vazifalari. Keyin avvalambor sinf rahbari haqida gaplashamiz. Sinf rahbari kim? Sinf rahbari ma'lum bir o'quvchilar jamoasiga rahbarlik qilib, ularga tarbiyaviy, ilmiy, diniy va barcha axloqiy, estetik, mehnat tomonlardan tarbiya beruvchi, ularning barcha xohish istaklarini eshituvchi, ularga yo'l ko'rsatuvchi, rahnamolik qiluvchi, yonlarida turuvchi, jaydari til bilan aytganda maktabdagi onalari bo'lib, otalari yoki onalari bo'lib xizmat qiluvchi shaxslar hisoblanadi. Sinf rahbarining oldida juda ham katta vazifalar, burchlar, maqsadlar yotadi. Uning yelkasiga hozirgi kunda ayniqsa juda ham katta mas'uliyatlar ilingan. Quyidagi ma'lumotlar orqali ular bilan sizni tanishtirib o'tamiz. Sinf rahbari ishining maqsad va vazifalari. O'quvchilarni bir xil saviyada, bir xil yoshda, bilimi jihatdan ham teng bo'lgan jamoasini boshqarib turuvchi pedagog sinf rahbari deb ataladi. Sinf rahbarining asosiy maqsadi o'quvchilarni to'g'ri tarbiyalash jarayonida o'quvchi va sinf rahbari bilan bir-birini tushuna olishlarini ta'minlash. Maktabda o'quvchilarga tarbiya sinf rahbarining ishlari orqali beriladi. Masalan, tadbirlar, mushoiralar, har xil kechalar, uchrashuvlar, tanlovlar, boshqa o'yinlar orqali o'quvchilarga ta'lim-tarbiya berib boradi. Shunga qarab o'quvchilarning fikrlash qobiliyati rivojlanib boradi. Masalan, tadbirlar orqali sinf rahbari qanday tarbiya berishi mumkin? Oddiy tadbir o'tkazish orqali o'quvchilarda jamoaviylik, bir-biriga bo'lgan mehr, muhabbat, do'stlik tushunchalarini yana ham shakllantirib, rivojlantirib, bir-biriga bo'lgan munosabatlarini aniqlashtirish uchun aynan sinf rahbari bosh bo'lib xizmat qiladi, ularga yordam beradi, yo'l-yo'riq ko'rsatadi. Mushoiralar, har xil kechalar, uchrashuvlar, tanlovlar orqali o'zlarini ko'rsatish, kelajakka intilishlarini tarbiyalashgan o'qituvchi maslakdosh bo'lib xizmat qiladi va albatta o'quvchilarning har tomonlama rivojlanib borishlariga yordam beradi. Sinf rahbari maktab ma'muriyati bilan birgalikda va mahalla jamoasi, ota-ona bilan hamkorlikda tarbiyaviy ishlarni olib boradi. Maktab ma'muriyati sinf rahbari va uning olib borayotgan ishlarini doimo qo'llab-quvvatlashlari lozim. Chunki sinf rahbari o'z o'quvchilarini yaxshi biladi va ularni tarbiyalash uchun nimalar kerakligini hisobga olib ish yuritadi. Sinf rahbarining ishini ma'naviyat va ma'rifat ishlari bo'yicha direktor o'rinbosari boshqarib yuradi. Mana shu tushunchalarga kengroq to'xtalib o'tamiz. Sinf rahbari maktab ma'muriyati, mahalla va ota-onalar bilan hamkorlikda ish olib boradi. Sinf rahbarining bir o'zi maktab ma'muriyati, ota-onalar va mahalla bilan ish olib bormasa, hech qanday ish bajara olmay qolishi mumkin. Chunki har bir bitta o'qituvchi biron bir sinfga rahbarlikni oldimi, u albatta maktab ma'muriyati tomonidan o'sha o'qituvchining bilimi, salohiyati, o'zini tutishi, o'quvchilar bilan bo'lgan munosabatga qarab beriladi sinfga rahbarlik. Masalan, yosh bo'lsa ham yoki qari bo'lsa ham jamoani boshqara oladigan, ularga o'rnak bo'la oladigan o'qituvchiga beriladi.
jamoalarni boshqara olmaydigan o'qituvchilar bo'lsa, bunday vazifa topshirilmaydi. Chunki bilamizki, bitta sinfimizda 30, 35 tagacha, 40 tagacha ayrim maktablarimizda o'quvchilar mavjud. Ular bilan suhbat uyushtirish, ular bilan birga ishlash, masalan, 30 ta o'quvchi bo'ladigan bo'lsa, bu 60 ta ota-ona degani. 60 ta ota-ona bilan hamkorlikda ish olib borish bu oson emas. Bu albatta o'qituvchidan mas'uliyat, bilim, tadbirli bo'lish, tadbirkorli bo'lish, muomala madaniyatiga ega bo'lishni talab qiladi. Shunday ekan, o'qituvchining zimmasi ulkan vazifalar turadi. Albatta, ota-onalar bilan ishlash juda ham muhim, chunki ota-onalar bilan ishlamay turib bolaga ta'sir ko'rsatib bo'lmaydi. Qachonki biz sinf rahbar sifatida ota-onalar bilan birdek hamkorlikni yo'lga qo'ysak, o'shandagina o'quvchilarimiz bilan muomalamiz ham yaxshi bo'ladi. Ularning oilaviy sharoitiga kelib chiqishi, o'qishi qanday, masalan, maktabga kelishdan oldin qanday vazifalarni bajargan uyda, keyin unga qanday vazifalar yuklatilyapti, mana shulardan kelib chiqqan holda o'qituvchi, sinf rahbari o'quvchilar bilan birgalikda hamkorlikda ish olib borishi lozim. Barchamizga ma'lum, sinf rahbarining vazifasini, uning ishlarini ma'naviy ma'rifiy ishlar bo'yicha direktor o'rinbosari nazorat qilib boradi. Va keyingi ma'lumotlarga sinf rahbarining ish rejasi maktab direktori va direktor o'rinbosari tuzatadi va nazorat qilib boradi. Boshlang'ich sinf maktab ta'limining dastlabki bosqichi hisoblanadi. Bolalar o'qituvchi rahbarligida ta'limga birinchi qadam qo'yadilar. O'quv faoliyatida bilim, ko'nikma va malakalarni egallaydilar. O'qituvchi sinf bilan ko'pincha yolg'iz ishlaydi va tarbiyachi sifatida ish yuritadi. Biz o'zimizdan qiyos, boshlang'ich sinf o'qituvchisi bo'lish uchun o'qiyapmiz. Ayrimlarimiz ichimizda boshlang'ich sinf o'qituvchisi bo'ladi. Shu qatori men ham boshlang'ich sinf o'qituvchisi sifatida ta'lim tarbiya ishlarini olib borganman. Boshlang'ich sinf o'quvchilari o'qituvchiga o'z onasidek, ayrim paytlarda onasidan da ko'proq mehribonchilik bilan muomalada bo'ladi. Shunday vaziyatlar bo'ladiki, hatto uydagilarning aytganini qilmasa, o'qituvchiga murojaat qilsa, o'qituvchining bir og'iz gapi ham ayniqsa boshlang'ich sinflarda o'quvchi uchun qonundek xizmat qiladi. Chunki ota-onadan ko'proq, meni nazarimda, o'qituvchi aynan o'sha boshlang'ich sinfda o'sha bola bilan ishlaydi. Masalan, boshlang'ich sinflarimizda 4-5 yuqori sinflarga 3-4 sinflarda 6 soatlab dars bo'ladigan bo'lsa, o'qituvchi har soat o'quvchi bilan birga bo'ladi. Hattoki oraliq darslar vaqtida ham boshlang'ich sinf o'quvchilari sinf o'quvchilarini oraliq o'qituvchi bilan yolg'iz tashlab chiqib ketishga haqqi yo'q. O'sha darsni kuzatib, tahlil qilib, o'quvchilar bilan ishlab o'tirish kerak. Masalan, ayrim o'quvchilarimiz borki, sinf rahbarining o'tayotgan fanlardan uyga vazifalarni juda ham yaxshi tayyorlab keladi. Oraliq fanlardan bo'lsa, sustlik bo'lishi mumkin. Kamchiliklar yo'q bo'lishi mumkin. Albatta, bunda sinf rahbari o'sha darsni kuzatish orqali o'sha o'quvchidagi kamchiliklarni bilishi, uni bartaraf etish chora-tadbirlarini ko'rishi lozim bo'ladi. Albatta, bunda boshlang'ich sinf o'qituvchisiga ko'proq mas'uliyat tushadi. O'qituvchilarning bolalar bilan bo'lgan munosabati katta mehribonlik va g'amxo'rlik bilan xarakterlanadi. Bular esa talabchanlik bilan olib boriladi. O'quvchilar bilan bog'liq bo'ladigan o'zaro munosabatlarni to'g'ri yo'lga qo'yish hamda o'quvchilarning o'sishi va rivojlanishiga qarab ularni qayta qurish xususiyati ham sinf rahbari uchun muhim ahamiyatga egadir. Sinf jamoasini tashkil etishda sinf rahbarining roli katta. Sinf majlisi o'tkazish uchun avvalo jamoa jipslashtiriladi. Sinf rahbari majlisda ko'plab masalalarni ko'taradi. Sinf majlisida 3-4 ta masalalar ko'rilib, muammoli tomonlari tahlil qilinadi va o'z yechimini topish kerak bo'ladi. Bizga ma'lumki, sinf majlisi har oyning oxirgi
haftasida o'tkaziladi. Ya'ni oldin tarbiyaviy soatlar deyilardi, hozir bu tarbiya fani bilan o'zgardi, adashmasam. Mana shu darslarda aynan o'quvchilar bilan ishlab, mana shu darslarda bitta xulosa chiqariladi. Oyning eng yaxshi o'quvchisi, orqada qolayotgan o'quvchilar tahlil qilinadi, fanlardan o'zlashtirish jarayoni, ularning baholari tahlil qilinadi, masalalar qo'yiladi. Sinf tozaligiga mas'ullar, kitoblar bilan ishlashga mas'ul o'quvchilar bo'ladi boshlang'ich sinfda. Har bir o'quvchining zimmasiga qandaydir mas'uliyat ortilgan bo'ladi. Sinf rahbari mana shunday yo'llar bilan sinf jamoasini jipslashtiradi. E'tibor qiladigan bo'lsak, deyarli barcha o'quvchida qandaydir mas'uliyat bo'lib berish kerakda o'qituvchi. Boshlang'ich sinfda masalan, kimdir sinf sardori, yana bitta o'qituvchi sinf sardorining yordamchisi, qator boshliqlari, tozalik bo'yicha sinf sardori, tozalik bo'yicha sinf hamshirasi derdik avval, bunday lavozimcha egalarini, gullarga qarovchi, chang artuvchi, daftarlarni o'qituvchiga yig'ishga yordam beruvchi, tarqatishga yordam beruvchi, kitoblarni nazorat qiluvchi, partalarning tozaligini nazorat qiluvchi, o'quvchilarning kiyinishini nazorat qiluvchi yoki tirnoqlarini nazorat qiluvchi, devoriy gazeta bilan shug'ullanuvchi, tadbirlar uchun tashkiliy masalalar bilan shug'ullanuvchi faol o'quvchilarimiz, mana shunday tarzda deyarli hamma o'quvchini qandaydir kichkinagina bo'lsa ham mas'uliyatni yelkasiga ortib, ularni nima bilandir band qilib qo'yish o'quvchiga mas'uliyat ortadi. Mas'uliyatli bo'lishga o'quvchi yordam beradi. Bu albatta bundan o'qituvchidan juda ham katta tajriba, kirishuvchanlik, o'zgalar bilan maslahatlashish talab etiladi. Mana shu vazifalarni bo'lib berishda ham o'qituvchi ham ota-ona bilan, ham oraliq fan o'qituvchilaridan, ham maktab psixologi bilan ham birgalikda ish olib borish kerak. Kim nimaga qiziqadi? Kimning xarakteri qanaqa? O'shanga yarasha ishlarni, vazifalarni bo'lib berish maqsadga muvofiq bo'ladi degan fikrdaman. Maktabning ustavida sinf rahbarining asosiy vazifalari belgilab berilgan. Sinf rahbari barcha o'qituvchilar bilan birgalikda aloqada bo'lib, o'zining sinfi bilan tarbiyaviy ishlarni olib boradi. O'qituvchilar tomonidan o'quvchilarga qo'yiladigan pedagogik talablar birligiga erishadi. Ota-onalar, kun uzaytirilgan guruh tarbiyachilari jamoatchilik bilan doim aloqada bo'lib turadi. Zarur bo'lgan vaqtda o'qishda o'quvchilarga yordam ko'rsatishni tashkil etadi. Sinf rahbari qiladigan ishlar hujjatlarni yuritadi va uni maktab ma'muriyatiga taqdim etadi. O'quvchilar sog'lig'ini mustahkamlashga doir ishlarni o'tkazadi va jismoniy hamda aqliy mehnat qilishga o'rgatib boradi. Sinf rahbari majlis o'tkazish davomida yaxshi o'qiydigan bolalarni sinfda, ya'ni jamoa ichida rag'batlantirib borish lozim. Bolalar bir-biriga do'stona munosabatda bo'lishadi. Ularni bir-biriga qarab yaxshi o'qiy boshlashga intiladi. Yomon o'qiydigan bolalar ham yaxshi o'qilgan bolalarga intilib, ular ham yaxshi o'qishga harakat qiladi. Bundan tashqari sinf rahbari o'quvchilarning saviyasi rivojlanishi uchun o'zi sinfda kutubxona ham tashkil qilishi kerak. Masalan, kutubxona tashkil qilganda ham ota-onalardan, ham o'qituvchining o'zidan kitoblar bo'yicha resurslarni yig'ish talab etiladi. Masalan, ota-onalar ham bunga homiylik sifatida yordam berib, sinfga ham har xil badiiy asarlar olib kelsa, o'qituvchi tomonidan ham bunday ishlar tashkil etilsa, bolalar o'sha kitoblarni almashib o'qib, bir haftada bitta kitobning muhokamasi o'tkazilib, unda qanday masalalar yorilgan, qanday tarbiyaviy tomoni bor, qahramonlar haqida suhbat qurish o'quvchilarning saviyasini, bilim darajasini oshda, tafakkurni kengaytirishda yana ham katta yordamchi bo'lib xizmat qiladi.
sınıf rahbar bir nechta vazifalarni bajaradi. Bularni hozir sanab o'tamiz. O'ziga yuklatilgan sinfdagi tarbiyaviy ishlarni amalga oshiradi. Bu vazifani bajarayotgan u yolg'iz o'zi emas, balki shu sinfda dars berayotgan turli fan o'qituvchilari bilan hamkorlikda va ularga suyangan holda ish ko'radi. O'quvchilarda milliy dunyoqarash asoslarini shakllantiradi, axloqiy tarbiyasini rivojlantiradi. O'quvchilarning darsdan tashqari tadbirlarini tashkil etadi va sinf jamoasini mustahkamlaydi. O'quvchilarning bilimga bo'lgan qiziqish va qobiliyatlarini o'stirish, har bir o'quvchining individual psixik xususiyatlarini hisobga olgan holda kasbga yo'naltirish va hayotiy maqsadlarini shakllantirish sinf va rahbarining alohida vazifasi hisoblanadi. Ayni paytda har bir o'quvchining sog'lig'ini mustahkamlashga ham alohida e'tibor berishi kerak bo'ladi. Hurmatli talabalar, sinf rahbarining vazifalari, burchlariga bag'ishlangan bugungi darsimizga oid qisqacha ma'lumotlar shulardan iborat edi. Qo'shimcha ma'lumotlarni sizlarga berilgan resurslar orqali o'qib, tanishib, bilib olasiz degan umiddaman. Bugungi darsimiz sizga yoqdi deb o'ylayman. E'tiboringiz uchun tashakkur. Ma'ruzamiz yuzasidan savol va e'tirozlar bo'lsa, murojaat qilasiz. Biz alohida buni yechishga harakat qilamiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Sog' salomat bo'ling.